turmush qurib, oila qurgan akalar, otalar borlar. Oilani boshqarayotgan ota-okalar borlar. Uylanish arafasida turgan ukalar borlar. Ana shu ota-okalarimiz uylanayotgan davrlarida o'zlaridan katta hayot tajribaga ega bo'lgan ota-onalarining maslahatlari bilan uylanib, yaxshi bir insonlarni tarbiya ko'rgan qizlarini nikohlariga olib hozir baxtli, saodatli hayot kechirayotganlar borlar. Videosini men internetda ko'rgandim, lekin uncha ishonmagandim, to'g'risini aytsam, lekin men o'zim bir soch to'kilish bo'ldi, lekin doktorlar aytishgandi, yaxshi bo'ladi, qilish 6 oy davomida yaxshi bo'lmadi. To'kilgan sochim joyiga kelmadi, lekin meni tizimda ishlatganimdan keyin 1 oy deganda o'zi birdaniga o'zi soch o'sib chiqib boshladi. Mana hozir 3-oy foydalanyapman. Mana shu sizlardan olib, mana shu yigitdan olib foydalanyapman, lekin mana haqiqatan ham sochim 100% chiqdi mana. Sochim ba'zi to'kilgan joylaridan oq bo'lib chiqdi, lekin bu ham o'zi sekin qorayib joyiga kelyapti mana. Lekin haqiqatan ham minoksidil mana sizlarga butokasini ham ko'rsataman. Bu Izroilda ishlab chiqilgan, Amerikada ishlab chiqiladi. Faktiki Izroil texnologiyasi bo'yicha juda ham zo'r preparat ekan. Haqiqatan rezultat kutilgandan ham zo'r. Natija ajoyib. Yo'q, men shuni olsam olaman, bundan boshqasini olmayman deb bir tayin, betayin bir oilani qiziga ilashib qolib, o'sha qizga uylanib, natijada tarbiya ko'rmaganligi uchun rosa ta'zirini berayotgan odamlar ham bor. Uzun-uzun poshnalar kiyib oladi, kaftli yubka, kurta yubkalar kiyib, mana shunaqasi yuradi. Men qizligimdan shunaqa kiyinib, shunaqa yurganman. O'zlari ostonamizni tegiga yotib olgan. Men shunaqa kiyinaman, salom. Ustimizni chiqmasdan oldin yubkada yurardingiz. Hech qanaqa, men kalta yubkada yurganman. Faqat shimda yubkada yurganman. Yolg'on gapirmaysiz yo'q. Shunda yurishing bo'yicha to'ydan keyin ham shunaqa yurasan degansiz-ki, men shunaqa yuribman. Men naqa kiyining? Mamna qilib ko'chaga chiqing. Lekin qizim unaqa kiyinishga ko'nmaydi. Nima qiling? Aytingchi. Ko'cha ko'yda hamma shunaqa kiyinyapti. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalar bilan o'rga o'tiruvdilar. Ey sahobalarim dedilar. Axlatxonada o'sgan guldan hazar qilinglar dedilar. Yo Rasululloh, axlatxonada o'sgan gul qanaqa bo'ladi dedilar. O'zi tashqi qiyofada juda go'zal, juda chiroyli. Ko'rsiz, havasiz keladigan qizu, lekin odob axloq ko'rmagan, tarbiya ko'rmagan, sharmi hayo nimaligini bilmagan xonadonda o'sgan qiz dedilar. Agar sizlar uni tashqi qiyofasiga mahliyo bo'lib nikohingizga olsangiz, u beodobligi uchun faqat boshingizga kulfat keltiradi dedilar. Hozir bor bunaqa oilalar. Tashqi qiyofasiga ishonib qo'yib olib, na odob yo'q, na tarbiya yo'q, na sharmi hayo yo'q. O'sha kelin hozir borgan joyda kulfat keltirib ham ota-onasiga tavqilanat eshitirib yotgan oilalar juda ham ko'p birodarlar. Shuning uchun hozirgi davrda juda murakkab bu yoshlarimizni oilaga tayyorlaylik, farzandlarimizni oilaga tayyorlaylik. Ularni ertaga hayot yo'liga bir yo'llashlikda bir mustahkam bir oila qilib ularni hayotga yo'llab qo'yaylik. Bu o'yinchoq emas insonning hayoti. Alloh taborak va taolo bizlarga atigi 60 yil 70 yil umr berdi. Mana shu 60 yil 70 yil ichida ham dunyoyimizni saodat qilib, ham oilada hammaga ibrat bo'ladigan, mahallaga ibrat bo'ladigan oilani tuzib, oxiratdagi maqomimizni topishligimiz kerak. Qur'oni Karimda jannatiylar bilan do'zaxiylarning oxiratdagi maqomi keltiriladi. Fa'amma man utiya kitabahu bi yaminihi fayaqulu ha umqra'u kitabiya inni zanantu inni mulaqin hisabiya. Qiyomat kuni mahshargohga odamlar yig'ilar ekan, hamma yig'ilar ekan. Katta yu kichik, ayolu erkak, yoshu qari, boyu kambag'al, kasalu sog'lom yig'ilar ekan. Yig'ilgan paytda o'sha ahli jannatlar dunyoda iymoni, ibodati bilan yashagan ahli jannatlarga namoyi amollari o'ng qo'lidan berilar ekan. Namoyi amol nima? Sodda qilib tushuntirganda bu trudovoy kinishka. Trudovoy kinishka. Mana shu joyda nafaqaga chiqqan otalarimiz o'sha ishlab tushgan hamma joydan trudovoy kinishkaga ko'rsatib turib, keyin pensiya olishadi. O'sha jannatda jannatiylarni qo'liga kiritiladi, qo'liga tegadigan kitobi bu, hujjati. O'sha namoyi amol deyiladi. Namoyi amolini o'ng qo'lidan bersa, oldidan bersa bu jannatiylik alomati ekan. Xudoy taborak va taolo shu bandalarga bergandan keyin
xursandchiligiga sig'masdan, ey bandalar, ey mahshar ahli, mana ko'ringlar, mani namoya amolim o'ng qo'limdan berildi. Chunki men bu kunni bilardim, hisob kitobni, jannat do'zaxni haq ekanligiga ishongan edim, iymon keltirgan edim. Shuning uchun men shu hayotga tayyorgarlik ko'rib, dunyoda Allohning ibodatini qilib, Xudo qaytargan gunohlardan qaytib yashadim. Alhamdulillah. Inna va'dallohi haqqun. Allohning va'dasi haq ekan. Mana qo'limga namoya amolimni berib, jannatimni hujjatini berib qo'ydi deb jannatga qarab borsa, jannatni eshigiga borsa farishtalar to'sar ekan. Ha yo'l bo'lsin. Ha men jannatga nimaga? Namoya amolimni o'ng qo'limdan berdi. Toshmadir ekan. Hali betta ish bor. Hali betta senga omonat qilib berilganlar bor. Shular rozi bo'lsa keyin jannatga kirasan der ekan. Qarasa jannatni eshigida boyagi odamning xotini, o'g'illari, qizlari turibdi ekan. Xotini aytar ekan, yo parvardigor, o'zingga hamd sanolar bo'lsin. Mani dunyoda shundoq iymonli insonga nikohimni qo'shding, taqdirimni qo'shding. Shu inson bilan birga yashayman, seni tanidim, payg'ambarni tanidim, savob gunohni tanidim, halol haromni tanidim. Menga xiyonat qilmadi, meni yaxshi tarbiyaladi. Shu insondan farzandlarim dunyoga keldi. Farzandlarimni ham tilini la ilaha illalloh bilan chiqardi, musulmon qildi, yaxshi yomonni tanitdi. Dunyoda meni ichib kelib so'kib urgani yo'q. Hurmatimni joyiga qo'ydi. Parvardigor, men erimdan roziman. Farzandlar yetar ekan. Yo Parvardigor, shundoq iymonli ota-onalardan dunyoga keltirganing uchun hansanga hamd sanolar bo'lsin. Shu insonlar bizlarni dunyoga keltirib chiroyli inson qilib, seni tanitdi, savob gunohni tanitdi deb minnatdorchilik. Qizlar bu yerda turib, Parvardigor, ota-onamdan rozimiz. Bizlarni dunyoga keltirib chiroyli tarbiyalab oxiri o'ziga o'xshagan bir iymonli odamlarga nikohga berdi. Borgan joyimizda ham xunnat ko'rdi. Xudoy taolo etar ekanki, bu bandamni oila a'zolari bilan jannatimga kirgizinglar der ekan. O'sha odam butun oilasini boshlab jannatga kirar ekan. Xudo asrasin. Kimni namoyi amoli chap qo'lidan berilinsa, do'zaxga sudrab borar ekan. Do'zaxga borsa, do'zaxning eshigida xotini turibdi, do'zaxning oldida o'g'li turibdi, do'zaxning oldida qizi turibdi, xotini etar ekan, yoqasidan olar ekan, senga la'nat bo'lsin. Men senga nikoh tegdim, senga tegib men dunyoda ro'shnolik ko'rmadim. Ichib kelib har kuni urarding, har kuni so'karding, menga xiyonat qilarding, menga zulm qilarding. Kechu bollarimni otasi deb sabr qildim, chidadim, onangni deb so'kding, onam o'tlib ketdi, o'lgandan keyin ham onangni deb so'kavording, chidadim deb xotin yopishib tursa, bu yoqdan o'g'illar yopishib ketar ekan. Ey dada, bu erkakman deb yuravergan ekansiz-da. Bizlar tug'ilgan paytimizda bizni xotin o'g'il tug'di deb 3-4 ta alkash ulfatiz bilan aroqni urishtirib ichiribsiz-da. Deb o'g'illar yopishar ekan. Bizlarga namoz bor ekan, niyoz bor ekan, roza bor ekan, halol bor ekan, harom bor ekan. Bularni tanismasdan yuraverdizmi? Biz o'g'il bola turdirib qo'ydik deb. Qizlar yopishar ekan. Hoy dada, qandoq la'nati odamsiz. Ha bizlarni dunyoga keltirishga keltiribsiz. Bir odob, sharmi hayo, bir iffatli qilib tarbiyalasangiz nima qilardi? Uyimizga sovchilar keldi, o'zingizga o'xshagan bir alkashga xotinlikka berib yubordiz, alkash o'g'liga berib yubordiz, borgandan keyin o'tta bir zulm zahmatda hayot kechirdi deb qizlari ham yopishib olar ekan. Alloh taolo etar ekanki, bu bandamni oila a'zosi bilan do'zaximga tiqinglar der ekan. Endi hammamizga savol. Hammamiz oila boshlig'imiz. Hammamiz bitta oilani boshqaryapmiz. Xotinimiz bor, o'g'illarimiz bor, qizlarimiz bor, ulardan dunyoga kelgan navaralar bor. Sizni bizlar boshqarayotgan oila qaysi joyga ketyapti? Do'zaxga olib ketyapmizmi oilamizni hammasini sudirib, yo jannatga olib ketyapmizmi? Qani vijdonimizga bir savol qilaylikchi. Hozir savol qilaylik. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Qiyomat kuni hisob kitob qilinmasdan oldin o'zingizlarga bir hisob kitob qilib qo'yinglar dedilar janob Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Vazinu amalakum qabla an tuvazinu. Qiyomat kuni hamma amalinglar tortiladi, minidan sirigacha. O'sha amalinglar tarozida tortilmasdan oldin dunyoda qilayotgan amalinglarni tarozida tortib turinglar dedilar. Qani kim nima javob beradi? Oilamizni qayerga boshlab ketyapmiz? Jannatgami, do'zaxgami? Mana bunga javob topinglik birodarlar, oddiy haqiqat bu. Ko'p bosh qotirib o'tirmaylik. Mana shunga javob topinglik, najot topamiz birodarlar. O'shaning uchun Xudoni taniylik,
payg'ambarni taniylik, xudoni tanish uchun katta aql kerak emas. Mana Allohni borligini mana shu narsa isbot qilib turibdi. Mana biror tadbirkor pul tiksin, mana shuni yasiyman deb kim qila oladi? Kim bunga rang bera oladi? Birodarlar, kecha bilan kunduzni almashib turishligi xudoni borligini isboti emasmi? Qish bilan yozni kelishligi xudoni borligi emasmi? Do'stlar, eslatib o'tamiz, Minoxidil soch va soqollaringiz albatta chiqaradi. Bu 100% kafolat. Agarda bir oy ichida o'zining natijasini ko'rsatmasa, pulingizni albatta qaytarib berishadi. Mana bu nomerlarga qo'ng'iroq qilsangiz, Sankt-Peterburg va Moskvada metroni oldigacha 1 soat ichida yetkazib berishadi. Toshkentda ham xuddi shunday, O'zbekiston nomerini ham shu yerda qoldiraman, bemalol telefon qilib zakaz qilishlaringiz mumkin.